avliyolarning karomati avliyolarning karomati haqdir ammo mo'tazla toifasi buni inkor etib unday bo'lsa odamlar mo'jiza bilan karomatning farqiga bormay qolardi deydi bunga quyidagicha javob berish mumkin mo'jiza payg'ambarlik davosi bilan birga zohir bo'ladi ya'ni mo'jiza payg'ambarlikni davo qilgan odamning so'zi haq ekanini isbotlash uchun beriladi karomat esa unday emas ya'ni karomat berilgan odam payg'ambarlikni da'vo qilmaydi karomatni inkor etish qur'ondagi ba'zi oyatlarni yolg'onga chiqarishga olib keladi alloh taolo maryamga jannatdan har xil mevalar kelib turishini bayon etib bunday degan har gal zakariyo uning hujrasiga kirganida huzurida bir rizqni topardi u ey maryam bu senga qayerdan keldi dedi u bu ollohning huzuridandir albatta olloh o'zi xohlagan bandalarni behisob rizqlantiradi dedi aksariyat olimlar maryamning payg'ambar emasligiga ittifoq qilganiga ko'ra bu ish karomat hisoblanadi da. alloh taolo sulaymonning oldiga bilqisning taxtini ko'z ochib yumgunicha hozir qilgan vazir haqida bunday degan indahu ilmu kitab, ana atika bihi qabla an ilayka uning huzurida kitobdan ilm bo'lgan kishi men uni ko'z ochib yumguningcha senga olib kelaman dedi uni o'z huzurida turganini ko'rgan sulaymon bu robbimning shukr qilishim yoki noshukurlik qilishimni imtihon qilish uchun menga ko'rsatgan fazldandir dedi ushbu oyatlar avliyolarning karomati haq ekaniga ochiq dalildir payg'ambarlar katta va kichik gunohlardan pokdir insonlarning orasidan faqat payg'ambarlar katta va kichik gunohlardan asralgandir chunki gunoh qilish ularning sha'niga to'g'ri kelmaydi qolaversa biror payg'ambar gunoh qilsa hamma uni yolg'onchiga chiqarishi mumkin bo'lar edi shuning uchun alloh taolo payg'ambarlarni gunoh qilishdan asragan ammo ulardan xato va toyilishlar sodir bo'lgan katta gunoh deganda asosan allohga shirk ki keltirish ota onaga oq bo'lish qasddan odam o'ldirish zino qilish o'g'rilik qilish yolg'onchilik qilish birovga tuhmat qilish sudxo'rlik qilish yetimning molini o'zlashtirish tarozidan urish kabi og'ir gunohlar tushuniladi kichik gunoh deganda nomahramga shahvat nazari bilan qarash yoki uni shahvat bilan ushlash va har xil behuda o'yin kulgular bilan mashg'ul bo'lish kabi gunohlarni tushunish mumkin albatta yaratuvchining vahiysini uning bandalariga yetkazishdek mas'uliyatli va sharafli ishga tanlab olingan payg'ambarning sha'niga bunday gunohlar aslo to'g'ri kelmaydi shuning uchun alloh taolo o'z elchilarini payg'ambarlikdan avval ham keyin ham gunohlarga voqe bo'lishdan asragan ammo ular odam naslidan bo'lganiga ko'ra ba'zi xato va kamchiliklarga yo'l qo'ygan alloh taolo ularga o'z vaqtida vahiy yuborib xato kamchiliklarni bartaraf etish va tavba qilishni buyurgan shuning uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam har bir odam farzandi xatokordir ammo xato qiluvchilarning eng yaxshisi xatosidan tavba qiluvchilardir deganlar ko'pincha rasul va nabiy so'zlari umumiy ma'noda

sendan oldin biror rasul yoki nabiyni yuborgan bo'lsak albatta u tamanni qi ya'ni qiroat qilganida shayton uning tamannisiga biror gapni tashladi alloh shayton tashlagan narsani nasib qilib yuboradi ya'ni o'chirib yuboradi va o'z oyatlarini mustahkamlab qo'yadi olloh bilguvchi va dono zotdir degan olimlar rasul va nabiy so'zlari qanday xos ma'nolarni ifodalashi haqida ixtilof qilgan ko'pchilikning fikricha rasul o'ziga alohida shariat ya'ni fiqhiy hukmlar nozil qilingan payg'ambar bo'lib alloh taolo unga nozil qilgan shariat bilan oldingi rasulga nozil qilgan shariatning ba'zi hukmlarini bekor qiladi nabiy o'ziga alohida shariat nozil qilinmagan payg'ambar bo'lib o'ziga yaqin zamondagi rasulning shariatiga ergashadi masalan ibrohim rasul lut nabiy yoki muso rasul xorun nabiy bo'lganiga o'xshash barchalariga allohning salomi bo'lsin